yana bitta narsa hali kadrlar masalasini aytdinglar bizada mavzu ko'p mana hozir bizani endi tanlagan har bitta biznesni nishasi bo'ladida qaysi segmentga boraman domni qimmatiga yuramanmi arzonchisiga yuramanmi moshinani qimmatiga yuramanmi arzoniga yuramanmi o'rtasiga yuramanmi degandek de. biza ta'lim sohasida arzon emas masaan bir kunlik sreднiy ok, o'qishinglarni bahosi bilmayman taxminan 100 dollarda masalan hozir qisqaroq bo'lgani uchun plyus minus bo'lgan lekin ko'pchilik xodimlar kerak xodimlar o'qitib bermaysizlarmi deydi ularni cheki arzonligi uchun bizaga ko'tarmaydi chunki yurishimiz turishimiz qimmat oyda arendalarimiz o'zi mana shu yerda o'tirgan o'n ming dollarcha arendamiz o'zi bor xodimlarimiz bor qimmat to'laymiz boshqa qilamiz bizaga haligi hojibboy aytgandek не выгодно bo'lardida xodimlarni o'qitish chunki ular bir million desangiz ham qimmatda o'zi oylikka ishlaydigan ikki yani, million uch million desangiz ham qimmat hozir yaqinda bir yaqin do'stimiz shayxonto'g'ru tumani hokimi bo'lganlar hushan aka biza ko'p haligi insonlar keladi ish bilan ta'minla yoki bir narsa bergin deb keladi shularga baliq emas qarmoq bersak sizlar bilan birga loyiha qilsak qaysi sohalarga qaysi xodimlarga nimani o'qitsa bozorda talab bor aytishniklaryo bo'pti aytishniklarga qil berdik palonchlarga ular qilib berdi santexnikka o'rgating a elektrikka o'rgating hammaga bor yo'q mayli biznesda nimaga talab bor dedim aytdim menimcha любой biznesga zo'r sotuvchi bo'lsa hammasiga kerak dedim birinchi yani, xayolimda smmchilar rosa ko'paydi ko'paydi dedim lekin sotuvchi bo'lsa manimcha hammamizga kerak kimga hozir yaxshi sotuvchi bo'lsa kerak qo'l ko'taringlar manimcha hammamizga kerak manimcha sotuvchilar maktabi bo'lsa qiziq bo'lardi biza yangi binolar quryapmiz boshqalar quryapmiz sizlarga endi shu sohani ozgina nimasi bo'lganinglar uchun zo'r zo'r spikerlarni ham bilasizlar byudjetini ham bersak shayxon to'g'ridagi o'sha menga bir narsa ber deganlarga qo'liga pul bermasamda o'qiyman deganna bizlar keraksa bo'lsa finanсировать qilsakda bitigandan keyin ish beruvchingiz bo'lsa bo'ldi man aytdim bo'ldi ish beruvchi прoblema yo'q dedim o'shanga xudo xohlasa yana bitta format mabodo qiziq desanglar man sizlarni taklif qildim deb hisoblanglar har xil o'ntaglar kelasizlarmi yigirmataglar kelasizlarmi shu shanba kuni peshindan ikkidan asrlargacha hiltonda bitta tadbir qilyapmiz shayxonto'g'ur tumani hokimiyati hamda m faktor birgalikda hozir detallari aniq bo'lsa man bu gruppaga tashlab beraman xudo xohlasa shu e, bo'ldi daвайте shu loyihani bismilloh deb sizlar bilan boshlaylik byudjetidan problema yo'q logika nima logika shayxonto'g'urlar bo'lsa man finансировать qilaman o'xshi man aytdim yo'q o'qishni yuz foiz finanсирвat qilmang di nechi pul bo'lsa ham birinchidan biza qilgan ish arzon bo'lmaydi dedik chunki yaxshi spikerlar soatiga uch million so'm to'laymiz gonorar masalan kamida soatiga uch million so'mdan to'laymiz dedim ikkinchidan dedim yaxshi spikerlar mayli biznesmenlarni chaqirsak bir kunda masalan gonorarini ham bera olamiz arendamizni ham to'lay olamiz boshqa xarajatlarni qoplay olamiz sizlar beradigan pul qiziq bo'lmasa kerak desam bo'ldi necha pul bo'lsa bo'lardi mana e, ushuta to'rtta fikrlarni aytdim xulosa nima shanba kuni bo'ladigan tadbirda biza uchta tomonni taklif qilmoqchimiz birinchisi e, bular to'g'ridan o'zlarini ish qidiradigan odamlari chaqiradi auditoriya deylik o'n sakkiz o'ttiz yoshdagi yoshlar в том чiсле ichida balkim temir daftarga tushgani bordir ya'ni moddiy imkoniyati yo'qlar bordir boshqalar bordir ikkinchisi bizlar chaqiramiz shu o'zimizda savdoni ilmini va ba, boshqasini bergan spikerlarni и e biza chaqiryapman ish beruvchilarni tadbirkorlarni ish beruvchilarni ya'ni universitetlarimiz qilmaydigan bitta narsa bor universitetlar to'rt yil o'qitadida nimani o'qitayotganini o'zi bilmaydi bozorga bir tiyinga qimmatda masalan diplomni hech kim diplom deb ishga şey olmaymiz qaysi institutni diplomiga qarab ishga oldinglar şey birortaha to'rt yol o'qigan bo'lsan nima bo'ldi muammo nima ular ish beruvchidan nima xohlaysan degan savolni so'ramaydida shuning uchun biza nima qilmoqchimiz sotuvchilar maktabi degan hozir bitta пробный тестовый proyekt qilmoqchimiz balkim elliktami bolani o'qitish formatida sotuvchilar maktabi degan loyiha bu ko'p bo'lmaydi uzoq bo'laolmaydi birinchidan ish beruvchiga ham uzoq muddat qiyin ekan bolalarga ham qiyin uzoq bilan uch oylik programmani kecha o'tirib olib o'yladik uch oy bu degani bir haftada bir haftada kamida ikkita dars plus bitta ges spiker bizaga o'xshagan tajribali spikerlarni chaqiramizda ing'illatib mana buni qil mana buni qil mana buni bilsan o'zim ishga olardim hozir hammanglar o'tirib olib o'rgatishga vaqtinglar yo'qku z kamida ikkita dars birorta уже qimmat bo'lmagan spikerlar ilmini o'rgatadi erinmasdan и plyus bitta spiker bu degani oyida sakkizta darsu to'rtta spiker опять таи byudjetni bular yaxshi bera olsa qilib beramiz dedik bu degani bir oy ikki oy uch oy byudjet qancha bo'ladi men aytdim kamida o'n besh million so'm bo'ladi dedim bolalarni o'qish bu degani oyiga besh million so'mdan bo'ladi yuz foiz predoплата qilsa minus balkim yigirma foiz o'n ikki million to'lashi mumkin dedim oyma oy bo'lib to'layddisa shu besh milliondan bo'ladi bo'ldi biz to'lay olishimiz mumkin o'shanda ham yuz foizini sizlar to'lamanglar dedim bular hokimiyat nima deyapti bo'ldi biza grant beramiz yuz ham man aytdim yo'q yuz foiz umuman mumkin emas pul to'lamagan odam hayotda qadriga yetmaydi dedim mana hozir işte, opamiz bilan nima gaplashib qolgandik o'zi treninginglar nechi pul man aytdim yuz dollar mana shu yerdab kelgan odamlar pul to'ladinglarmi yo bepul kelganlar pul to'ladinglarmi biza 100 tülesek, ke, man, dollar to'lasak mana shu man to'rt ming dollar to'laganim uchun eshikni yopib chilla saqlab o'qiyapmanda hasan akamga bersam qaramanglar mana shunga boru sizga bersam kutubxonamizdagi 200 ta kitobdan bittasida bu pul to'lamagan odam hayotda qadrlamas ekan logikasi u biznesmenda ham bu oddiy eng ish bilan ta'minlaydigan boqimanda darma hamda cho'nchagidan 100 ming so'm bo'lsa ham to'lash kerak edi. yoki o'qishni kamida yigirma besh foizini to'lash kerak edi bo'ldi dedilar man hozir bularga taklifni berdim siz bilasiz botir akam bilan gaplashyapmiz taklif berdim masalan условно o'n besh million bo'lsa bo'ldi biza o'qitib beramiz beramizman bizani ozman любой spikerni qator qilib chaqira olamiz farqi yo'q zafar akamni iltimos qilsak zafar akam ham kelib dars beradi lazz akami hasan akammi lюboйni akalar bir martadan desak bitta пробны prоекda problema yo'q deyapman ma man o'zim ke ham boraman menga qanaqa kerak sotuvchi sizni ham chaqirsam aytasiz sizni ham gest ma mananaqa kim ish beruvchida ma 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 man mani bilinglar men o'zim ishga olaman bularni nima qiziqtiradi bularni qiziqtirayotgan hokimiyatni задачаsi shayxonto'g'ruh tuman hokimiyatini задачаsi mana shu yerda yurgan bolalar ish bilan ta'minlansin chiqqanda ish qidirib yurmasin chiqqanda talash bo'lsin pirojkidek bo'ldi gap yo'q bo'ladi bizani задача infaktorni задачаsi bizlar organizator bizlar o'sha tashkiliy masala bilan ularda resurs bor joy bor bino bor bosh man aytdim bizda ham bor problema yo'q dedim ularda bor o'sha rayondagi ishi xohlayotganlar и man финансирать qilaman dedilar faqat rayonimdan chiqayotgan dedilar ya'ni shayxonto'g'ri rayondagi bolalar man aytdim faqat shayhonto'g'r o'qimasin qolganlar ham o'qisinbizlar kerakasa anons qilib beramiz in faktorda kamida yigirma mingta o'ttiz mingta auditoriya bolalar bor e, yo youtubega qo'ysak undan ham ko'p bola bo'ladi пrobleма yo'q muammo bularga ish kerak chiqqanda nechi pul oladi man aytay endi katta uch oyda dedim ja ming ikki ming dollarlik mutaxassis bo'lmaydi lekin kamida besh million so'm topa oladigan mutaxassis qilsa bo'ladi uch oy более meni нормальный o'qigan bolalarga kim besh million bergan bo'lardi qo'l ko'taringlar kimga qiziq kimga sotuvchilarga yo hali hozircha besh million bera besh million topa olishi mumkinmi sotuvchi bo'ldiman aytaman farqi yo'q fiksasini uchib beradi xohlagan bu yog'ini beradi yoki fiksasini очередь bo'lib ketsa fiksasi ham oshadi deyapman проблема yo'q deyapman то ест bizani zadacha man hali sizlarga mana buni aytyapman mana man hozir sizlarga aytayotgan narsamni logikasi sizlar ham biznesda mahsulotni chiqarib keyin klient qidirmanglar mana hozir sizlar klientsizlar sizlarga yaxshi sotuvchi kerakmi deyapman qanaqa bo'lishi kerak yaxshi sotuvchi nimani bilsin nimani o'rgatib beraylik deyapman mana buni bilsin siaremni bilsin iloji bo'lsa rus tilini bilgani bo'lsa men 1 million ko'proq ham beraman mana buni bilgani bo'lsa bundan ham beraman o'g'il bola bo'lsa buni beraman qiz bola bo'lsa oilaviy sharoitdan kelib chiqib men buncha berolaman bu bo'lsa buni bera olaman то есть biza man hozir komandaga aytyapmanki mana shu klientlarni xohishini bilinglar deyman. so'rovnoma qilinglar shularga kimlar kerak I bo'ldi o'zi задача hozir boshlanishiga 50 ta odam deyapman man 60 talik ekan boring yana 60 ta bola bo'lsin deyapma bu degani uh, selektiv variant bo'lsin i darmayed o'qimasin pul to'lamagan o'qimasin deyapman finansirvana qilganingizda ham uzog'i bilan yigirma besh foiz bo'lipti shayxonto'r propiskasi bo'lsa bering deyapman yana yigirma besh foiz skidka bering nari borsa temir daftarmi bir narsa kriteriyalarga tushsa deim yana yigirma besh foiz bering uzog'i bilan chin yetimmi bir narsami bir narsami kriteriyasiga bering deyapman yigirma beshini o'zi to'lamasin o'shani ham to'lashga nimasi bo'lmasa hozir anor banklar hech qanaqa foizsiz atsrochkаa qilib beradi o'shani olsinda ikki yarim millionmi necha pul bo'lsa o'n ikki oyda ikki yuz ming so'mdan bo'lsa ham to'lasan buni to'lasa shunda qadrlab kitob varaqlaydi deyapman qadrlab shoshma o'qi masalan hozir man sizlarga bepul o'tirgan bo'lsanglar ishim chiqdi deb ketborasizlar pul to'laganinglar uchun to'rtgacha deb e'lon qilganmiz mangaa iftorlikacha husan aka mana ni ham shunday savolim beib olay abni ham berib briboly mabni ham berib olay eyizlard psixologiya shunaqa и bu shunaqa bo'lishi kerak o'shaning uchun man buni sizlarga aytayotganligim qiziq desanglar nasiba shu yerdamisizlar qiziq desanglar man taklif qildim detali aniq bo'lsa bu gruppaga tashlaysizlar shanba kuni ikkidan taxminan beshlargacha kiltin reja qiyam man aytdim ish beruvchilarga joy qilamiz dedim bilmayman uch yuz kishilik zal qilishyapti elliktami eeutiv klubimiz bor chaqirsam kelinglar deyman mehmon sifatida ish beruvchilarni chaqiramiz mayli beshtami o'ntami spiker og'aynilarimizga aytamiz kim vaqti bo'lsa kelsin deymiz hokimiyat vakillari и plyus san ish qidirgan bolalarni chaqir deyman bular sizlar lyuboylar mikrofon olib mana aunaqa bola bo'lsa ertaga million beraman mana ana aunaqa bola bo'lsa bolsam yetti million beraman mana unaqa bola bo'lsa o'lsa o'n million beraman bunaqa bo'lsa o'n besh beraman deysizlar bu birinchidan spikerlarga bo'ldi nimani o'rgatay deydi klient nimani xohlayapti mantimi norimi chuchvarami somsani nima yeginglar deyapti chunki kliyentnio'o'zi har xil B2C btcga ishlaydiganlar bor B2B ga ishlaydiganlar bor B2G ga ishlaydiganlar bor a masalan klient har xil. mana buni o'rgatadigan bo'lsa mana buni beramiz mana bo'lsa u mana оест shu yerda bir qanaqadir biz uchrashuv qilmoqchimiz sizlar nimani xohlaysizlar 5 10 o'ntami odamga mikrofon nima qanaqa bolalar kerak sizlarga deymiz xотеlkaglarni aytasizlar birinchidan hokimiyat vakillari eshtadi ikkinchidan biz chaqirgan spikerlar eshitadi uchinchidan biz eshitamiz demak biz bular xohlayotgan o'rgatadigan bilimni zo'ri kim deymiz hasan aka husan aka xohlasa ham bir marta chiqa olamiz-da. masalamiz ko'p lekin biza gonorarni yaxshi beramiz kimdir kelib dars beradimi de bir xil payt o'zimiz ishni zo'r bilamiz lekin dars berolmaymiz jahlimiz chiqib ketib qoladi masalan xodimlar vaqtimiz yo'q jелaniyamiz yo'qda shuning uchun vaqti jelaniyasi bor shuni ilmini olib yurgan farqi yo'q spin rodaj bilsin srmni bilsin palonchini bilsin muomalani bilsin parosatni bilsin uni bilsin любой kapriz за ваши деньги buni biladigan bahosi buncha buniki biladi то есть nimani bilish kerak bular deydigan задача qo'yib bular bilishi kerak sове bular bo'libdi nimani o'rgatishim kerak degan задача bo'ladi uch oydan kelib chiqib programma qildirishimiz kerak bo'ladi programma uch oyda zo'r narsani o'rgana olmaydi hozir biz bularga o'ttiz million qilsak ko'zi chiqib ketmasligi uchun uch oyga qisqartiryapmiz соответственно bularga ikkita grant bittasi shayhon to'g'ri hokimiyatda bittasi sizlarga o'xshagan man grant beraman agar husan aka manaaa kret kriteriyasi borlar bo'lsa menga ayting deysizlar man to'layman unda ham to'laganda ikkita bolani pulini yo in faktorga bonus to'layman chunki o'nta to'laydigan bo'lsa kim ko'proq beradi deydigan savol qo'yaylik deyapmanda bizani bolalar qiziqsin zo'rini tanlaylir qanaqa kriteriya kerak vaxtiyraka qanaqa sotiv hish kerak bahosi mana buncha то bo'ldi manga mana buni mana bunii biladigan elliktani ichidan top beshtaligimi bilmayman qanaqadir оцеnka bu bizlar uchun ham eksperimental narsa любой biznes g'oyadan boshlanadi dedimku mana shu narsani bismilloh deb qilmoqchimiz скорее всег siz bizga o'xshagan pul to'laydigan odamlarga qiziq mani o'zimga ham qiziq hozir behta loyiham bo'lsa hammasiga man o'zim специально borib dars beraman qani ichida zo'ri kim deyman sizlar o'zinglarman o'zim spiker bo'lib kelaman husan gest spiker bo'lim kelib dars berib ko'zi yongani bo'ldi mana shu yerda eng zo'r nima qilganingni o'qishingni to'lab yuboraman zo'r bo'lsang mana bunaqa kirtelar bo'lsa yoki yigirma beshini to'layman bitirsang mana bunisini to'layman deydigan stimulni faqat hokimiyat shayhonto'g'riga berayotgan bo'lsa shayxonto'g'ri bo'lmaganlarga man to'layman deydigan stimul bizar tadbirkorlar to'la olaymiz man ham to'la olamanda manga ikkitasi kerak uchtasi kerak sв agar bizar pulni yaxshi to'lasak darmayedlarni olmanglar iloji bo'lsa deyman kuratorlar qo'yamiz boshqa qo'yamiz manga qarab filtr qilinglar manga darmoyedlar kerak emas manga realni ishlasin ishlaganda motiv pulda bo'ldi ishlasang besh million ishlasang yetti million ishlasang o'n million zo'r bo'lsa ham olasan bu bozor bu sani просто zo'r bo'lsa husan aka zo'r ekan man klientman ba'zida muammo nima xodimlarimizni olib kelib o'qitishga qizqiramiz hozir man o'qitsam birov olib ketmasin deymizda a bu yerda ochiq joy bo'lsa deydi man ka понси markaz bor edi og'ayinlarimiz borib besh oy o'qirdim deydi nimaga o'qiysiz desam biznesizi yaxshi ko'rsam yo' o'sha yerda shunday aqllilarni o'zimga xanting qilib olaman deydi ikkita tilda gaplashib olishim uchun deydi pul to'lab o'n besh milionmi yigirma millionmi to'lab o'iyaptiku deydi u nimaga o'qiyapti bir joyda besh yuz dollar olayotgan bo'lsa ming dollar olishni xohlayapti deyapti manga man birinchidan domladan nima eshitganini bitta eshitamiz xuddi birga eshitdik tushundingmi husan akam aytgan narsani qilgin deysiz mana man ham eshitdim san ham eshiting учредитel ham eshtyapti direktor ham eshityapti eshitib direktordan nimani so'rashni bilib olishimiz muhimda bu yerda ham treningga borganda sпециально borardim deydi ichidan ha olti oy o'qidiku pul sarflab deydi bo'ldi necha pul olyapsan deb og'ayni bo'lardim yo bir narsa bo'ladi bo'ldi man senga ming dollar beraman o'tmanga derdim deydi уже по ходу и параллено praktikaga дo'sтуп beramiz birinchidan praktikada sinab olamiz bo'ldi o'qiyopsanlar parallelni man praktikaga доступ beraman zo'r bo'lsang o'qishingni ham bilmyman ellik foizgacha man ko'tarishim mumkin то qiziq bo'lsa bu tema hiltonga kelinglar shanba kuni rejaglarga qo'yinglar aniq joyini nimasini man bilmayman nasiba anons qilib gruppaga tashlab qo'yasizlar birinchidan boramiz bizaga kim kerak va necha pul berishga tayyormiz ikkinchidan spikerlar ha nima kerakligini rinokka biladi spikerlar o'zi ham biladi o'ziga kim kerak masalan mani biznesimga bunaqa narsani bilgan nasa kerak bunga bunaqa bu eksperimentтальni bitta proyektni pilot qilamiz yaxshi bo'lsa ellikta emas balkim yuzta bola qilarmiz yaxshi bo'lsa ehtiyojga qarab yana ko'paytiraveramiz bizani vazifa klientdan pulni olamiz spikerlarni komandamizni и tashkiliy xarajatlarni qoplab plyusda bo'lsak bu ham aslida bizada о biznes mana g'oyadan boshlanadi demak spiker kerak xodim kerak boshqa kerak marketing qilyapman man sizlarga hoi опрос qilyapman kontakt qilyapman уже qiziqtirib qo'ydim yaxshi bo'lsa demak kim to'laydi hokimiyat to'laydimi klientni o'zi to'laydimi yo grant сответственно protsesslarni tashkil qilamiz datasini qo'yamiz ramazondan keyingi reja qilamiz и parallelni praktikasi sifati yaxshi o'qitilyaptimi boshqa bo'lyaptimi qanchalik zo'r qanchalik и отзыв отзывni nima qilish kerak bu uchta tomongada xullas bu bunga aytdi nima kerakligni bu bunga aytadi nima bu keraklini bubuyoqq keladi yoqmasa bir biriga оценка qo'yadi bu bunga qaysi spiker yaxshi san bon ,да, bir tiyinga qimmat ekansanlar o'rganmabsan hch narsa desa bu bir tiyinga qimmat ekanku deyapti praktika paytida bo'lsa mana buni o'rgan deydi bunga borib xuddi savol javob formatida mana buni so'ragin deydi deydispikerla ham nima xohlayapsan deydigan двухсторонний kontakt bo'lsin deyapmiz u pilotni man bilmayman bu yerda qanaqa man ularga aytdim man botir aka bir kunlik tadbirda xudo baraka bersa yuz million pul tushadi de sizlar nechi pul bermoqchisizlar man bilmayman dedim chunki u berdigan pulinglar bir yilga masalan bir milliard bir milliardingiz o'n oyga bo'lsa yuz million ham emas bitta tadbirga fokus qilsak xudo baraka bersa shu pulni olamiz deyapman bo'ldi faqat sizlarga qarab qolmaymiz hokimiyatga deyapman rabotoаt ham pul to'laydi man bilaman nima qilsa pul to'lashinni deyapman и lekin yuz foiz grant bermang faqat deyapman yigirma besh foiz yigirma besh foiz maksimum yetmish besh qiling lekin cho'ntagidan bir so'm bo'lsa ham to'lasin degan задачаni aytdik скорее все qiziq bo'lsa manimcha tavsiya qilaman buni nimaga aytayotganligim hali sizni nimangizga narsani qimmatlligini bilsak qadrlar qadrlarkanmiz man singapurga borganimni aytib berganman eshitganlar bo'lsa qaytarish bo'ladi toni robins treningi bor ekan bir yarim mingmi ikki mingmi uch ming dollarlik trening manga подарkа qilishdi podarka qilib olib kelishdi xuddi sizni olib kelgandek ordimda bir yarim ming dollar nimasi ekan deb faqat husan aka ki, yo'l kirasi mehmonxonasi boshqasi o'zizdandd yana ikki uch ming dollar pulim ketdi bordim keldim manga qiziq edi qanaqa qilib bu bir yarim ming min, min o besh ming o'n ming dollardan sotayotgani shu sohada bo'lganligimiz uchun mebelchi bo'lsangiz mebelchiga qiziqasiz boshqasi bo'lsa qanaqa qimmat sotyopti joyida o'sha yerda o'zi ming million dollarga sotishdi o'zimiz yana bir to'qqizta bilet sotib oldik bormadik unga karantin bo'ldi avstraliyaga londonga sotib olgundik bilmayman nima bo'ldi lekin sotib oldik to'qqizta bilet sotib oldik uch ishib boruvdik man aptekani tabletka o'zi xo'jayini sadulloh и e sanjar maqsudov braziliya manasilarni egasi o'sha birga borgundik keyingisiga to'qqizta bilet sotib oluvdikdadedim lekin gap unda emas borgan kunimiz aeroportda pul alishtirishdi man ham berdim ikki yuz dollar menga ham alishtirib beringlar dedim obmen qildi kursini ham bilmayman shuna cho'nchagimga soldim o'sha kuni keyin свободный den edi bitta qizil avtobusni olib aylandik ekskursiya qildik keyin kechroq давайте birorta barga kirib ujun qilamiz deb aytdim sizlar endi barga kirsanglar spirtnoy bo'ladi ichasizlar qilasizlar kamida ellik yuz dollar pul to'laysizlar manga sushi ham bo'laveradi dedim mehmonxonaga boraman sizlar o'zinglar nima qilveringlar dedim keyin mehmonxonaga qoldim endi besh yuzuzlik mehmonxonaga shunda blijayhiy sushi desam r o'nta sushini ko'rsatdi nda bittasini qarasam ikki yuz metr ko'rsatyapti shunday tushdim sushi narxi menini qarasam bunisi o'n so'm binisi o'n besh so' bunisi yigirma so'm bittase bir yuz ellik so'm servis charlar bilan masalan bir yuz oltmish so'm turibdi mayli setingn ham ber dedim qoron ochib qolgan ekan kelyapti klienti ham yo'q kami o'nta yigirmata odam o'tiribdi n kelyapti o'zicha olovlar bilan sepib ros yedim bir narsa qilib yedim bir dona bir dona kelyapti keyin hayt o'n minutga qolmay yeb tashladim qoron och unaqa keyin sчет ber dedim borib dam olaman sчетni berdi bir yuz yetmish so'mi bir yuz qancha jigimdan pulni olib chiqdim qarasam bor pulimni sakson foizida tushunmadim boshqa cho'ntagimdani pul im nechi pul desam kurs qanaqa desam qarasam bir yuz yetmish dollar voy u nima ko'rdim mana shu yegan narsam bir yuz yetmish dollarmi dedim ha shunaqaligini aytmaysanmi mazza qilib yemaymanmi dedimda nima demoqchi bo'lganligim kursni qimmatligi shoshma buni qadri bor ekan bu bu mani katta masalamni hal qilar ekan man bu yerga boramanmi hozir звонок бo'layotgan narigi joyiga boramanmi yo o'tirib olib yuz dollarlik kurs ekan boshqa payt pulga olamanmi deydigan ma'noda eshitamanmi deyish kerak xuddi shunaqa eshituvchi ham bir sim bo'lsa ham pulni to'lashi kerak deyaptida to'lamasa meni esimda ani toni ro nimalar kelgandi brain reyslaryo germanlar kelganda toshkentda yuz ikki yuz uch yuz dollarlik biletlar qimmat hisoblanardi eng qimmati bilmayman birinchi qatorda ikki yuz dollarmidi uch yuz dollarmidi odamlar pul top aql topmaganlar deyishardi o'sha payt treningga pul to'lab kirganlar bittasi birinchi qatorda uxlab qolgan rasmga chiqib men bo'lib ketgandi facebooklrda mana ikki yuz dollarga borib uxlayapti man aytamanki u ikki yuz dollar o'zi to'lamagan ish beruvchi to'laganda u kelib uxlab ketyapti xo'jayin blin man keldi treninglarga jo'natyapti deb o'shaning uchun aytmoqchi bo'lganligim bularni ham chaqiramiz xudo xohlasa sizlar qizil ish beruvchi sifatida sizlarni taklif qilamiz va spikerlarni chaqiramiz shu ma'noda bir qisqacha bir uch soatda taxminan хотелкаlarni bo'lib olib shundan kelib chiqib bizlar produktimizni формировать qilamiz mana shuni misolida man sizlarga keltirgan bo'ldim endi